Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston telekanalida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi va O'zbekiston telekanalining hamkorlikdagi loyihasi Yuridik klinikaning navbatdagi soni. Va bugun biz barcha uchun qiziqarli bo'lgan yana bir mavzu, ya'ni davlat xizmatlari markazlari, ular tomonidan ko'rsatilayotgan xalqqa xizmat va mana shu mavzu doirasidagi barcha savollarga javob qidirishga harakat qilamiz. Studiyamizda mutaxassislarimiz ishtirok etishmoqda. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Hurmatli ekspertlar, biroz orqaga qaytamiz mavzuga kirishdan oldin, chunki aynan davlat xizmatlari markazini tashkil etish, bugun bu markaz deb atalyapti. Tashkil etilgan paytda buni nomlanishi ham boshqacha edi, to'g'rimi? O'sha 7 yil ortga qaraydigan bo'lsak, mana shu davlat xizmatlarini umumlashtirish, markazlashtirilgan holatda aholiga xizmat ko'rsatishga qanday ehtiyoj bor edi va mana shu bilan bog'liq o'sha hukumat hujjati qabul qilinganda sohada olib borilgan islohotlar tag zamirida qanday mohiyat bor edi va bugun mana shu tizim o'zini qanchalik oqladi? Dastlab davlat xizmatlari markazlari tashkil etilgan paytda 2017-yilda aholi va tadbirkorlik subyektlariga 37 turdagi davlat xizmatlari ko'rsatilgan bo'lsa, hozirga kelib 360 dan ortiq davlat xizmatlari ko'rsatilmoqda. Dastlab mazkur markazlar ochilgan vaqtda, ya'ni 37 turdagi davlat xizmatlari orqali 170 mingga yaqin davlat xizmati ko'rsatilgan bo'lsa, hozirga kelib 55-60 milliondan oshiq davlat xizmatlari aholi va tadbirkorlik subyektlariga ko'rsatib kelinmoqda. Jumladan, davlat xizmatlarini ko'rsatishda bevosita fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi tamoyili asosida har bir davlat xizmatlari alohida ko'rib chiqilib, takomillashtirildi. Ya'ni oldinlari so'raladigan hujjatlar, ya'ni ma'lumotnomalar, talab qilinadigan hujjatlar ikki barobarga qisqartirildi. Jumladan, mazkur sohani tartibga soluvchi 20 dan ortiq prezident hujjatlari, 170 dan ortiq vazirlar mahkamasi qarorlari va 200 dan ortiq boshqa normativ hujjatlar to'liq qayta ko'rib chiqildi. Bular ham o'z navbatida davlat xizmatlari sohasidagi amalga oshirilishi kerak bo'lgan tizimli ishlarga bevosita poydevor yaratdi. Jumladan 2022-2026 yillarda davlat xizmatlarini ko'rsatishni yanada rivojlantirish milliy strategiyasi ishlab chiqildi. Mazkur milliy strategiya asosan Adliya vazirligi o'z oldiga bir qator tizimli ishlar amalga oshirilish vazifalari qo'yilgan edi. Shulardan biri sifatida yaqqol misol keltiradigan bo'lsa, 2019 yilgacha aholi va tadbirkorlik subyektlariga davlat xizmatlari ko'rsatish, ya'ni o'sha joylashgan joylari bo'yicha, ya'ni yashash yoki vaqtincha turgan joy bo'yicha amalga oshirilardi. Bu bevosita eksterritoriallik tamoyil asosida amalga oshirilmasdi. Endilikda 2019 yildan so'ng istalgan davlat xizmatlaridan eksterritorial tamoyil asosida foydalanish imkoniyatlari yaratiladi. Bu yaratildi. Bugungi kunda ushbu markazlar hamma viloyatlarda bor va shuningdek barcha tumanlarda ham bor. Albatta, markazlarimiz barcha viloyat markazlari, tuman viloyat markazlari, tuman markazlarida filiallar va boshqa davlat xizmatlari markazlari filiallari asosida aholi va tadbirkor subyektlariga davlat xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. Viloyat markazlaridagi yoki bo'lmasam tumanlardagi filiallarda aholi sonidan kelib chiqib, xodimlar qanchadan o'sha mo'ljallangan, masalan, bitta filial qancha aholiga xizmat ko'rsatyapti? Chunki ba'zida mana endi oradan kichkina muhlat emas, yaxshigina vaqt o'tdi. Markaz bugun aholini nima deydi, eng haligi ehtiyojlarini qondiradigan bir markaz sifatida barcha ma'lumotlar markazlashtirilgan, ko'plab ishlar integratsiyalar o'sha asosida olib borilmoqda, lekin ba'zida o'sha ko'ramiz, navbatlarda turish holatlarini ko'ramiz. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, filialimizda oladigan bo'lsak yoki markazimizda oladigan bo'lsak, qancha aholiga xizmat ko'rsatish nazarda tutilgan? Navbatlarga keladigan bo'lsak, har bitta davlat xizmat markazlarida maxsus tizim ishlab chiqilgan. U navbatlarni sonini hisoblab boradi va har bir soatda nechta aholiga qancha daqiqada bitta xizmat ko'rsatilganligini ham sanab boradi. Avtomatlashtirilgan tizim. U ham yaqinda joriy etildi, uncha ko'p bo'lmadi va o'sha tizimni natijasi tahlil qilib boriladi. Maxsus markazda kameralar bilan jihozlangan situatsion markaz deyiladi bizda. O'sha markazni xodimlari doimiy ravishda, jonli ravishda barcha jarayonlarni kuzatib turishadi, navbatlarni ham ko'rib turishadi va shu tizimdan olingan axborotlarga asoslangan holda qaysi hududda fuqarolarni ehtiyojlari ko'proq, qaysi hududda ko'proq davlat xizmatlari markazlarini joriy etish va xodimlarni sonini oshirish kerakligi to'g'risida
qarorlar qabul qilinadi va shunga qarab soni yoki binosi ko'payadi. Undan tashqari aholilar ko'p yoki uzoqroq olisroq hududda joylashgan fuqarolar yashayib boradigan fuqarolar uchun ham davlat xizmat markazlari binolari qurilishi nazarda tutilgan. Ungachachi, ungacha ular qayerga borib, masalan, shu xizmatlarni ha, ular o'zligisi borishligisi uchun qiyinchilik bo'lgan, olis hududda bo'lgani uchun yo'l kira, borish, vaqt hammasi sarflanar edi. Lekin bino qurilgan kuniga qadar mobil davlat xizmatlari markazi degan bir loyiha bor. Bu kichik mini avtobuslarda barcha kerakli bo'lgan zamonaviy davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun talab etiladigan jihozlar bilan jihozlangan mini avtobuslar mavjud. Ular aholiga o'zlari borib turib, o'sha olis hududlarga joylashgan aholilarga borib turib, ularga kerakli bo'lgan davlat xizmatlarini o'zlari ko'rsatishadi. Operatorlar, xodimlar barchasi bo'ladi. Fuqarolardan faqat hujjatlar talab qilinadi, kerakli bo'ladigan. Mana ilgarilari juda ko'p tashkilotlarga yurib, borib, ma'lumotlar yig'ilardi. Bu juda katta vaqtni, juda sarsongarchiliklarni keltirib chiqarardi. Bugun o'sha davlat xizmatlari markazining faoliyatini yo'lga qo'yilishini o'zi bir nechta tashkilotlardan ma'lumotlar markazlashuviga erishildi-da. Bu qanchalik biz mana shu narsaga erisha oldikmi? 100% bugun ma'lumotlar markazlashtirilgan holatda shu davlat xizmatlari markazida turibdi deya olamizmi ishonch bilan? Davlat xizmatlari ko'rsatish uchun vakolatli organlarda mavjud ma'lumotlar bevosita davlat xizmatlari ko'rsatish bo'yicha hammasi raqamli hukumat idoralari integratsiyalashuv platformasiga ulangan, bog'langan. Bevosita 360 dan ortiq davlat xizmatlari hozirda davlat xizmatlari markazlarida ko'rsatilayotgan bo'lsa, 360 dan ortiq davlat xizmatlarida bevosita qaysi turdagi hujjat kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni qaysi turdagi hujjat qaysi tashkilotning axborot tizimidan kelish kerak bo'lsa, hammasi bevosita real vaqt rejimida ma'lumotlar uzatilishi yo'lga qo'yilgan. Mana shu islohot bugun o'zini qanchalik oqlay oldi? Doimiy ravishda aholi bilan ya'ni qayta aloqa tizimi yo'lga qo'yilgan, ya'ni bu bo'yicha 1148 Adliya vazirligida ishonch telefon raqamlari, ya'ni aynan davlat xizmatlari ko'rsatish bo'yicha uchrayotgan muammolar, takliflar yuzasidan fuqarolarimiz o'zlarini takliflarini bevosita berib borishlari mumkin, jumladan ommaviy axborot vositalari orqali yoki har xil messenjerlar orqali ham beriladi. Yana qulaylik yaratish maqsadida har bitta davlat xizmatidan foydalangan fuqarolar mazkur davlat xizmatidan foydalanish jarayonlarini baholash tizimlari ham yaratilgan. Ya'ni mazkur baholash fuqarolarni o'sha davlat xizmatidan baholangan jarayonlardan so'ng ular bevosita tahlil qilinadi va mazkur jarayonlarni takomillashtirish borasida bevosita bizga taklif berganda uni qayta ko'rib chiqib, ya'ni bu PR usullarini qo'llangan holda, business processing reengineering usullarini qo'llangan holda ularni yanada takomillashtirishga harakat qilinadi. Jumladan hozirda davlat xizmatlaridan foydalanishda aholi va tadbirkorlik subyektlari ancha faol. Haqiqatda, chunki talab qilinadigan hujjatlar yoki boshqa byurokratik to'siqlar yoki o'zlarini tashabbuslari bilan chiqadi, mana shunaqa qilsak, mana shu holatlar yengillashadi degan. Bu ham o'z navbatida haqiqatda davlat xizmatini ko'rsatuvchi organga, vakolatli organga ham ancha qulaylik, yengillik hisoblanadi. Shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, mana fuqarolar davlat xizmatlari markaziga kelib foydalanganda bir necha xizmatdan foydalanishlari mumkin deyildi. Hozir bizda shunday yangi zamonaviy standartlarni qo'llagan holda kompozit va proaktiv xizmatlarni ishlab chiqish nazarda tutilgan. Kompozit xizmatlar aynan shu davlat xizmatlari markaziga kelib bitta xizmatdan foydalanganda o'sha bitta xizmatni ichida 2-3 ta xizmatni o'ziga jamlangan xizmat hisoblanadi. Shunday xizmatlarni davlat xizmatlarini sonini ko'paytirishda hozir harakatidamiz. Bir nechtasi joriy etilgan, amalda ishlab kelyapti. Bu bog'cha, tug'ilish, bog'chaga navbatga qo'yish, ya'ni tug'ilish va shunga o'xshagan bir nechta xizmatlar bor, ular kompozit tarzda ko'rsatilyapti. Ya'ni fuqaro kelganida faqat tug'ilishni qayd etadi va o'shani o'zida real vaqt rejimida boshqa, ya'ni ro'yxatga qo'yish, soliq organlarida ro'yxatga qo'yish, ularga JSHR, ya'ni jismoniy shaxsning identifikatsion raqami berish va shunga o'xshash bir nechta turdagi xizmatlar ko'rsatiladi. Lekin bu hammasi bitta xizmatni ichida o'tiradi. Men davlat idorasida ishlayman.
ishxonamdan ruxsat so'rab chiqishim imkonsiz. Davlat xizmatlari markaziga ishdan so'ng, ya'ni 18 dan keyin murojaat qilsam bo'ladimi? Davlat xizmatlari markazlarining faoliyati 18:00 gacha belgilangan, bevosita mehnat qonunchiligiga asosan belgilangan. Mazkur savolga asosan qo'shimcha qiladigan bo'lsak, davlat xizmatlaridan fuqarolarimiz elektron tartibda ham bevosita foydalanishlari mumkin. Ya'ni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali. Mazkur portalda mavjud davlat xizmatlari ham davlat xizmatlarida markazlarida mavjud. Shuni navbatga olgan holda bevosita elektron ravishda foydalanishlari mumkin. Qo'shimcha qiladigan bo'lsak, hukumatimiz tegishli qaroriga asosan davlat xizmatlarini joylarga chiqqan holda amalga oshirish tartiblari ham belgilangan. Ya'ni fuqarolarimiz tomonidan so'rovnoma. Endi bitta fuqaro agar men bora olmayman, 18 dan keyin borishimga to'g'ri keladi, davlat xizmatlari uni ishxonasiga bormasa kerakdir. Yoki borishadi. O'sha jarayonlar inobatga olingan, ya'ni fuqarolarimiz tomonidan davlat xizmatlari markazlari xodimlari tomonidan joylarga chiqqan holda davlat xizmatini amalga oshirish imkoniyati yaratilgan. Ya'ni agar men ishxonamdan hech qanaqasiga ruxsat so'rab chiqa olmaydigan bo'lsam, men davlat xizmatlariga murojaat qilaman va davlat xizmatlari meni ishxonamga keladimi shunda? Davlat xizmatlari bitta murojaatga ham kelishaveradi. Bitta murojaatga ham kelishadi. U bo'yicha belgilangan, hukumatning belgilangan qarori bor. Mazkur qarorga asosan tartiblar belgilangan. Ya'ni aholi va tadbirkorlik subyekti tomonidan qaysidir davlat xizmatini ko'rsatish uchun joylarga chiqqan holda amalga oshirish natijasida bo'ladigan bo'lsa, belgilangan to'lov miqdorlari bor. O'shanda davlat xizmatlari markazlari xodimi belgilangan texnika va jihozlangan vositalar orqali borgan holatda mazkur fuqaroyimizga davlat xizmatini ko'rsatib keladi. U holda bu fuqaroyimiz ularning kelish xarajatini ham qo'shimcha to'lov asosida. Qat'iy normalar belgilangan, o'zgaruvchan hisoblanmaydi. Qat'iy normalar belgilangan, ya'ni ketadigan sarf xarajat, xodim ish haqi misol uchun ketadigan sarf xarajat, moddiy texnik baza sarfi hammasi inobatga olingan holda, shu bilan birga aholiga ham qulay bo'lishini inobatga olgan holda belgilangan qat'iy narxlar bor. Aytaylik, fuqaro murojaat qilayotgan fuqaro, ya'ni borishga imkoni yo'q, lekin mana bu to'lovlarni ham to'lash qobiliyatiga ega emas, ya'ni kam daromad oladigan fuqaro deb hisoblaylik. Va u ham mana o'sha kelib joyida xizmat ko'rsatishni iltimos qilyapti, lekin xarajatlarini to'lay olmaydi. U holatda qanday bo'ladi? Aslida joyiga chiqib xizmat ko'rsatish uncha ko'p talab qilinmaydi, chunki undan tashqari Adliya vazirining buyrug'i bilan so'ralyapti-da baribir. Hozir yana qo'shimcha yengillikni, ya'ni ikkita yengillik bor. Aslida ularni aytib, keyin bunga yana to'xtalsak bo'ladi. Adliya vazirining maxsus topshirig'i bor. Unga ko'ra davlat xizmatlari markazida xizmat ko'rsatish soat 8 dan boshlanadi. Ya'niki, ish vaqti 9 da boshlansa, ular vaqtliroq 8 dan ertalab borib turib, davlat xizmatlaridan foydalanib, keyin ishlariga ketishlari mumkin. Lekin ulgurmayman baribir, ertalab borsam ham u yerda ham navbat bo'lishi mumkin-ku degan fuqarolar ham, holatlar ham uchrab turishi mumkin. Unda Davlat xizmatlari markazida elektron navbat olish xizmati ham bor. Ya'niki, yagona interaktiv davlat xizmatlari markaz portaliga kirib, u yerdan misol uchun sizga yaqinroq davlat xizmat markazi bor, deylik, Yunusobod tumaniniki. U yerga vaqtni belgilab, elektron navbat olib, o'sha vaqtda kirib, navbatingiz bilan xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Shaxsan mening fikrimcha, borib, chiqib, chaqirib o'tirgandan ko'ra ham yengilroq va qulayroq deb hisoblayman, chunki boradi. U yerda bitta operator kelmaydi oldingizga, bir nechta operator bo'ladi, hamma jihozlangan bo'ladi, hamma sharoitlar mavjud bo'ladi va bu qaytanga qulayroq. Xorijga chiqish kirish pasportini ham davlat xizmatlari markazlaridan olsam bo'ladimi? Chunki pasport bo'limlarida 10 kun muhlat so'ralyapti. Albatta, xorijga chiqish biometrik pasportlarini bevosita davlat xizmatlari markazlari orqali ham olish imkoniyatlari yaratilgan. Bu borasida endi xorijga chiqish biometrik pasportini berish tartib-taomillari bor. Mazkur tartib-taomilga asosan belgilangan vakolatli organlar bor. Ularni har bitta arizani, ya'ni murojaatni ko'rib chiqish muddatlari belgilangan mazkur reglament asosida. Belgilangan muddatda ko'rib chiqadi vakolatli organlar. Keyin shakllangan mazkur pasport bevosita davlat xizmatlari markazlari orqali olib ketishlari mumkin bo'ladi. Mana pasport bo'limlariga borsak, migratsiya fuqarolari o'sha bo'limlarga boriladigan bo'lsa,
mana rasmga tushasiz, keyin 10 kunlik muhlat so'raladi-da, 10 kun bir hafta kimdir 3 kunda olyapman deydi, kimdir 10 kunda olyapman deydi. Buni aniq bir o'zini belgilangan bir kuni bormi? Va davlat xizmatlarida agar mana shu xorijga kirish chiqish pasporti, qizil pasportni olish berish fuqarolarga vakolati ham bor bo'ladigan bo'lsa, necha kunda bu ish bitadi? U holda kelinglar davlat xizmatlari markazidan olish kerakdir, ehtimol o'sha qizil pasportni migratsiya bo'limlaridan emas. Migratsiya bo'limlari va davlat xizmatlari markazlari orqali yuborilgan arizalar hammasi belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi. Ya'ni hukumat tomonidan belgilangan, normativ hujjatlarda belgilangan muddatlarda ko'rib chiqiladi. Ya'ni har bitta ariza axborot tizimi orqali o'sha belgilangan vakolatli organlarga yuborilgandan so'ng vakolatli organlarni ko'rib chiqish muddatlari bor. U muddatlardan agar o'tgan holda ko'rib chiqadigan bo'lsa, bevosita O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 3666 sonli qaroriga asosan Adliya vazirligining asosiy vazifalaridan biri, ya'ni davlat xizmatlari ko'rsatilishi ustidan nazorat qilish. Ya'ni mazkur o'zimizda alohida boshqarmalarimiz bor, bu faoliyat bo'yicha shug'ullanadigan. Ya'ni bir fuqaroga misol tariqasida oladigan bo'lsa, qaysidir davlat xizmati 10 kun ichida ko'rsatilishi kerak edi. Vaholanki, vakolatli organ tomonidan 12 kun ichida ko'rsatildi. Ya'ni 2 kun muddat buzilish holatlari kuzatildi. Mazkur holatlar o'rganiladi mas'ullarimiz tomonidan va ta'sir choralari qo'llangan holda mazkur holatlar qaytarilmasligi oldi olinadi. Qo'shimcha to'lov qilsangiz, masalan, nima deydi, zudlik bilan xizmat ko'rsatish xizmatlari bo'lishi mumkindir. Ehtimol agar qanchadir summani to'lasangiz, 1 kunda yoki yana qanchadir summani to'lasangiz, 3 kunda bormi shunaqa xizmatlar? Bor, tezlashtirilgan tartibda deyiladi. Ha, lekin barcha davlat xizmatlarida emas, bir nechtasi bor, talab etiladigan va imkoniyati mavjud bo'lganida shunday qilib ko'rishligingiz mumkin. Tezlashtirilgan tartibda ko'rib chiqishingiz mumkin. Lekin pasport jarayonlariga kelganda, uni farqlanishi, ya'ni kunlari hammada har xil chiqadi, rostdan ham u ko'proq tekshiriladigan ma'lumotlarning hajmidan hajmi bilan bog'liq. Ya'niki, sizda qarindoshlar ham tekshiriladi u yerda. Ha, demak, kimning qarindoshlar kamroqdir bo'lsa, uzoqroq bo'lishi mumkin. Ha, u biz uni tekshirib, vakolatli organning ichidagi protsesslari qanaqa jarayonlardan o'tadi, aniq ma'lumotga ega emasmiz va undan tashqari arizalar sonidan ham bog'liq soniga, ya'niki, balkim muddat bo'ladi. Ko'p arizachilar ariza bilan murojaat qilgan. Unda tabiiyki, ko'rib chiqish muddatlari ham sal cho'ziladi va maksimal muddati belgilangan, undan oshib ketish kerak emas. Undan oshirmay ketsa nima bo'ladi? Xuddi aytib o'tganlardek, ta'sir choralari ko'rinadi o'sha kechiktirgan vakolatli organga. Biz yuqorida aytdik-ku, 7 yildan buyon shu markaz faoliyatini yuritayapsiz deb, lekin bir savol kelib tushgan. Ehtimol bu murojaatchimiz bu xizmatdan foydalanmagandirlar. Ehtimol bilmaslar, baribir javob berishga majburmiz. Davlat xizmatlari uchun to'lovlar qanday tartibda amalga oshirsa bo'ladi deb so'ralyapti. Ular agar davlat xizmatlari markazlariga tashrif buyurgan holda amalga oshirilayotgan bo'lsa, har bitta markazda bevosita to'lovlar uchun alohida burchaklar qilingan, ya'ni mas'ul biriktirilgan bank xodimlari tomonidan naqd pul yoki boshqa jarayonlardan qabul qilinadi. Jumladan elektron tarzda ham to'lovlarni amalga oshirishlari mumkin. Ya'ni elektron konvertatsiya o'tkazish amalga oshirish orqali ham jarayonlari yo'lga qo'yilgan. Bu jarayon to'lov jarayonlarida fuqarolarimizga umuman qiyinchiliklar tug'ilmaydi. Davlat xizmatlari markazlarida aynan bu holatlar alohida e'tirofga olingan holatda amalga oshiriladi. Ya'ni ularga kvitansiya beriladi. Oldin to'g'ri unaqa bo'lmasdi, hozir kvitansiyada QR kodi chiqadi, kichkina, uni skanerlaydi mobil ilova orqali yoki ko'pchilik o'zida kartasi bo'lmasa, ko'pchilik misol uchun pensionerlar bo'ladi, farzandlariga iltimos qilishadi, rasmga olib jo'natib yuborishsa, Telegramdanmi, boshqa messenjerlardanmi, ular o'sha QR kodni skaner qilib, PayMe, Click, boshqa ilovalardan ham to'lay olishadi. Yoki bo'ladi, davlat xizmatlar markazlariga aytganlaridek borib murojaat qilishganida kassa bo'ladi va undan tashqari yana bankomat deymiz. Bankomat ham turadi. U yerda ham naqd pulda, ham kartada navbatsiz to'lov amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Davlat xizmatlari markazlari faoliyatini boshlagan dastlabki yillarda endi muammoingiz bir zumda hal bo'ladi deyishgan edi. O'shanda to'ng'ich farzandimni bog'chaga joylashtirishda nihoyatda qiynalganman. Farzandim tug'ilishi bilan navbatga qo'yganman, lekin 3 yoshga to'lganda ham navbatimiz yetib kelmagan.
Keyingi farzandimni maktabgacha ta'lim muassasasiga qanday qilib joylashtiraman? Hozir shuni o'ylayapman. Kichkina farzandim 1 yoshda. Hozirda eng ko'p, eng faol tarzda foydalanadigan davlat xizmatlaridan biri sifatida bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotiga navbatga qo'yish davlat xizmati hisoblanadi. Vazirlar Mahkamasining 244-son qarori bilan tasdiqlangan. Mazkur reglamentga asosan bevosita bolalarni, ya'ni bog'chalarga, maktabgacha ta'lim tashkilot muassasalariga qo'yish tartiblari belgilangan. To'g'ri, mazkur holatlar hozirda kompozit tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni lekin hali ham baribir muammolar bor. Muammolar bor, tan olishimiz kerak. Muammolar bor, muammolarni bartaraf etish ustida ishlayapmiz. Yaqinda ham kuni kecha Vazirlar Mahkamasining 380-son qarori qabul qilindi. Mazkur qarorga asosan endilikda bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotiga navbatga qo'yish jarayonlari osonlashdi. Ya'ni oldinlari yo'llanmalar shakllanish jarayonlari ota-onalar davlat xizmatlari markazlari kelgan holda qog'oz variantlarini olib, keyin maktabgacha ta'lim tashkilotiga, tanlangan tashkilotga oborib berishardi. Hozirda bu jarayonlar avtomatlashtirildi. Ya'ni axborot tizimi orqali navbat shakllangan bolani yo'llanmasi. Yo'q, lekin to'g'ri. Mana hozir ham murojaatchi ham aytayaptiki, farzandim tug'ilganda navbatga qo'ydim deyapti. 3 yoshga to'lganda ham o'sha maktabgacha ta'lim muassasasida navbat paydo bo'lmadi deyapti-da. 3 yillik ichida o'sha hududda bitta joy bo'shamasligi endi bu juda katta ayrim holatlarda o'xshamagan bir gapdi. Va hozir aytayaptilarki, kichkina farzandlari 1 yoshda ekan va hali ham meni shu muammo qiziqtiryapti. Hozir ham navbatga qo'ysam bu qancha vaqtda hal bo'ladi deyapti-da. Demak, hali ham bor bu muammo. Ayrim holatlarda shunaqa bo'lishi mumkin. Bevosita mazkur bu fuqaroyimiz bizga murojaat qilishi mumkin. Hozirgi holatlari, bolani hozirgi holati, ya'ni navbatdagi holatini o'rganib bergan holatda o'rganib beramiz. Qo'shimcha qiladigan bo'lsak, to'g'ri, navbatlar uzoqroq shakllanishi mumkin. Bu asosida ham boshqa mas'ul idoralar bilan tizimli ishlar amalga oshirilmayapti. Ya'ni davlat xususiy sherikchilik asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlari ochish, ya'ni oilaviy ta'lim tashkilotlari, bog'cha masalalarini ochish, davlat bog'chalarida bolalar sig'imini kengaytirish ustida tizimli ishlar amalga oshiriladi. Biz ko'ryapmiz, shu yerda muammo bor. Uni yechish ustida bevosita ishlar amalga oshirilyapti. Qulaylik bor. Ya'ni ota-onalar tomonidan bitta ta'lim muassasasi emas, ya'ni maktabgacha ta'lim tashkiloti emas. 2ta, 3tagacha bo'lganini belgilash imkoniyati bor. Demak, o'zingizni yashayotgan hududingizdan faqat belgilang degan qat'iy talab yo'q. Umuman agar olib qaraydigan bo'lsak, davlat xizmatlari markazlari o'z oldiga qo'ygan o'sha maqsadlariga qanchalik bugun agar foizlarda inobatga oladigan bo'lsak, necha foiz bugun o'z maqsadi yo'lida ketyapti? Foizlarga qarab aytadigan bo'lsak, bu 80-90 deya olamizmi? Ha, yaxshi ko'rsatkichlar bilan amalga oshirilyapti. Chunki mana birinchi bosqichda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan milliy strategiyasi davlat xizmatlarini rivojlantirish bo'yicha oldimizga qo'ygan vazifani 100% ravishda bajardik deya olaman. O'z navbatida endi xabaringiz bor. O'zbekiston 2030 milliy strategiyasi doirasida ham davlat xizmatlari sohasi yo'nalishida oldimizga bir qator tizimli ishlarni amalga oshirish yuzasidan maqsadlar, vazifalar qo'yganmiz. Bu borasida ham ishlar amalga oshirilyapti. Ya'ni barcha davlat xizmatlarini elektron shaklda ko'rsatishga o'tkazish 2030 yilga qadar kompozit va proaktiv xizmatlar ko'rsatilgan xizmatlar sonini 40 taga yetkazish, 300 ga yaqin davlat xizmatlarini xususiy sektorga o'tkazish tartib-taomillarini ko'rib chiqish va boshqa litsenziya ruxsatnomalar berish bo'yicha 20% ularni 20%ga qisqartirish bo'yicha amalga oshiriladigan ishlarimiz belgilangan. Yuqorida sanab o'tilgan vazifalarni bajarishimiz orqali hozirgi jarayondan ham yanada yaxshiroq jarayonlarga o'tish imkoniyati, yangicha bosqichga o'tish imkoniyatimiz yaratiladi. Yana qo'shimcha qiladigan bo'lsak, endilikda mana davlat xizmatlari markazlari orqali yoki elektron tartibda davlat xizmatlaridan foydalanish jarayonlari tizimli ravishda soddalashtirilyapti. Ya'ni yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ham fuqarolarimiz davlat xizmatlaridan foydalanishda 3 qadam tamoyili asosida foydalanuvchiga moslashtirilgan tamoyillar asosida mazkur tamoyillar bevosita siz elektron ravishda foydalanmoqchimiz qaysidir davlat xizmatidan oldin 6-7 qadamdan o'tgan bo'lsangiz, endi 3 qadam tamoyili asosida. Bu jarayonlar juda ham qisqartirilgan, sodda tilda yozilgan, sodda
kerakli ma'lumotlar asosida beriladigan ma'lumotlar hisoblanadi. Barcha shaxsga doir ma'lumotlarni bir joyga jamlaydigan aholini yagona reyestrini shakllantirish ham oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bu orasida ham bir qator tizimli ishlar amalga oshirilyapti. 2025 yil 1 yanvarga qadar rejalashtirganmiz. Mazkur axborot tizimi orqali shaxsga doir ma'lumotlarni real, ya'ni aniq oxirgi holatda yangilangan oxirgi holatdagi ma'lumotlar bevosita elektron raqamli hukumat idoralarining integratsiya shu platformasiga taqdim etib boriladi. Bu orqali fuqarolarimiz bank xizmatlari, sug'urta xizmatlari yoki davlat xizmatlaridan, notarial harakatlardan bevosita foydalanishlari imkoniyatlari kengayadi. Keyinchalik yana bir qulaylik, endilikda davlat xizmatlari markazlariga tashrif buyuradigan fuqarolarimiz shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarini taqdim etishlari talab etilmaydi. Ya'ni ism familiyasini aytsa bo'ldi. Siz qaysidir davlat xizmatidan foydalanish maqsadida keldingiz, operator oldiga murojaat qilgan holatingizda operator sizni shaxsni identifikatsiya qilishning Face ID usulini qo'llagan holda, ya'ni yuz orqali tanish usulini qo'llagan holda sizdan shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatlarni talab qilmaydi. Uning uchun ularda face'imiz oldindan bo'lishi kerakmi? Bu mavjud sizda shaxsga doir ma'lumotlar axborot tizimlarida Adliya vazirligi huzuridagi personallashtirish agentligi tizimlari mavjud. Mazkur tizimlarda mavjud ma'lumotlar asosida shaxsning yuzi identifikatsiya qilinadi. Solishtirgan holda siz to'g'ringizdagi ma'lumotlar avtomatik ravishda uzatiladi. Endi aytaylik, bir hakkerlar hujum qilib qoldi deylik yoki bir qandaydir bir ko'ngilsizlik yuz bersa, tizimdagi hamma ma'lumotlar yo'q bo'lib qolsa nima bo'ladi? Bu jarayonlar inobatga olingan. Bevosita axborot tizimlarimiz yoki ma'lumotlar saqlash bazalarimiz to'laqonli dunyo standartlariga javob beradigan darajada, ya'ni kiber hujumlardan himoyalangan holatda ishlashadi. Bu borada ishlar amalga oshiriladi ham, chunki raqamlashtirish sohasi bilasiz aytganingizdek, mana bu xavf-xatarlarga boy hisoblanadi, lekin bevosita bu ishlarda dunyo standartlariga moslashtirilgan holda milliy bazalarimiz himoyalangan. Bundan sizning va aholimizning ko'ngillari to'q bo'lishi mumkin, himoyalangan tartibda amalga oshiriladi. Hurmatli ekspertlar, bugungi ishtirok uchun rahmat. To'g'ri bir narsani tan olish kerakki, bir qancha masalan idoradan yurib, issiqda, sovuqda ma'lumot to'plash qayoqdayu, bitta idoraga kelasiz, mayli 10 daqiqa vaqtingiz ketar, yarim soat vaqtingiz ketar, lekin muammoingizni hal qilib chiqasiz. Bu kechagina biz uchun yangilik bo'lgan tizim bugun hayotimizga shunchalar singib ketdiki, biz endi bundan-da yaxshilarini kutyapmiz. Bundan-da haligi yanada tezkor ishlaydigan tizimlar bizda ham bo'lsa edi degan bir fikrlar bizda paydo bo'lyapti. Va mana shu narsani aytish kerakki, mana bugun ekspertlarimiz fikridan ham bilib oldik. Davlat xizmatlari markazlari yanada qulaylik yaratish va yanada tezkor xizmat ko'rsatish va yana nimalar esdan chiqib qoldi va qanday yana xizmatlarni qo'shsa agar aholiga ko'proq qulaylik bo'ladi degan izlanishlar ustida ishlashyapti va o'ylaymizki, davlat xizmatlari markazi bugun shu sohada olib borilayotgan islohotlarni biz yuqorida ekspertlarimiz tomonidan aytganidek 90% ehtimol undan ham yuqoriroq foizda bugun eplayapti, uddalayapti. Ya'ni xalqqa keraklicha xizmatini ko'rsata olyapti. Aholidan nima talab etiladi? Aholidan biroz huquqiy bilim, birozgina sabr va qaysi eshikni borib taqillatishni bilish mahorati talab etiladi. Buning uchun esa sizda huquqiy savodxonlik yetarli bo'lishi kerak. Yuridik klinika esa sizning aynan huquqiy savodingizni oshirish bo'yicha maxsus yaratilgan loyiha bo'lib, Adliya vazirligi hamda O'zbekiston telekanali bu borada sizga doimo yordam berishga tayyor. Yuridik klinikaning bugungi soniga yakun yasaymiz. Efir orqali yana uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.